bismillahi vassalotu vassallam ana rasululloh vabad laylatul qadr kechasi shu oxirgi o'n kunlikda yigirma birinchi yigirma uchinchi yigirma besh yigirma yetti yigirma to'qqiz ya'ni oxirgi o'n kunlikda keyin agar ramazonni kirishligida agar bir kun agar odam xato qilgan bo'lsa misol uchun aytaylik ramazon oyi yigirma to'qqizda ko'rilindi biz oyni ko'rmadik dedikdan keyin o'ttiz kun qilib shabonni boshladik asli ramazondan biza bir kun biz bir kun orqada ketayotgan bo'lamiz to'g'rimi bir kun orqada ketayotgan bo'ladi bizni tutadigan ro'zamiz asli ro'zadan bir kun orqada ketayotgan bo'lgandan keyin biz yigirma birinchi kecha degan kechamiz aslida de yigirma ikkinchikecha bo'ladi biz yigirma ikki deganimiz aslida de yigirma uch bo'ladi biz yigirma yettinchi kecha deganimiz aslida de yigirma sakkizinchi kecha bo'ladi o'sha uchun ham bunda odam ya'ni e, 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 agar haqiqatdan ham laylatul qadrni topaman degan odam shu asrul vohirni bo hech bo'lmasa asrul avohirni oxirgi o'n kunligini o'n kun o'sha kechasi ibodatda o'tkazsa aniq laylatul qadrni topadi ammo faqat yigirma yetti desak yigirma yettida de rivoyatlar ko'proq ya'ni yigirma yettida taxminlar rivoyatlar ko'proq salablardan lekin ixtilofli masala ba'zilar yigirma beshta degan ba'zilar yigirma uchta degan ba'zi imalar bu ko'chib yuradi degan bir yigirma yettida bir yigirma beshta o'zi asli sahihi bundagi eng sahih, bunda sahih qovul bunda kun tayin qilinmagan rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'rgatilgan laylatul qadrni nimasi aytilingan aytaman deb chiqqan paytlarida ikkita sahobiy bir biri bilan urush qib talash qilib ketgan shunda ularni ajrataman deb turib rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu bilan ovora bo'lganda keyin yodidan ko'tarilingan rasululloh aytdilarki men sizlarga aytaman deb turgundim yodimdan ko'tarilindi laylatul qadrni balkim shu yaxshidir yodimdan ko'tarilgan bu ya'ni e attan ko'tarilib ketib qolibdi deydigan narsa bo'lmaydi bu ya'ni allohni rahmati bo'lgan ko'tarilgani ham xuddiki odamni ya'ni ajali yashirilganiga o'xshab har bir odamni ajali yashirilgan qachon o'lishligini hech kim bilmaydi bu ham bir rahmat qachon o'lishni bilmagandan keyin odam doim ana o'ldim mana o'ldim deb o'limga tayyor turadi agar o'limini bilgan odam masalan aytaylik o'lim bir kishiniki ma'lum bo'lsa sen masalan e, yetmishga kirib o'lasan yo saksonga kirib o'lasan falon chislо kuni o'lasan deyilinsa saksonga kirayotgan bo'lsam hozir o'ttiz yoshda bo'lsam ellik yil bor ekan shu yetmish besh yoshimgacha ichib mazza qilib yursam keyin besh yil tavba qilaman bir hajga borib kelamanda keyin besh yil ibodatga tashayman deb mana shuncha yilini mahsiyatga o'tkazi oraimi odam ko'pincha shunday bo'ladi ya'ni u bilim bilinmagandan keyin odam toatda tirashadi ya'ni toatda qattiq harakat qiladi istihod qiladi laylatul qadr ham xuddi shundaga o'xshagan narsa laylatul qadr kech nima qildi yashirin qilindi ko'proq ibodat qilishligimiz uchun ko'proq ibodat qilishligimiz uchun ya'ni aniqki shu bir kuni aniq chiqadi ya'ni ba'zi buxoriy rahmatulloh mana shu ma'noda sahihlarda ba'zi nimada keltirgan yigirma birinchida ba'zi asrlar yigirma uchta ba'zi yigirma beshta yigirma yettita har xil ya'ni I, va yana agar ramazonimiz bir kun adash olding orqaga o'tgan bo'lsa asli yigirma yetti yigirma oltinchi kechalardan yana ham kunni nima bo'ladi boshqa yoqqa o'tib ketib qoladi o'sha uchun aniqrog'i o'sha oxirgi o'n kunlikda mahkam tursa odam oxirgi yigirmanchi kechasidan boshlab mahkam tursa aniq bir kuni laylatul qadr laylatul qadr min shahr alloh taolo aytadiki ta laylatul qadr ming oydan ko'ra yaxshiroq bu ming oy sakson uch yildan ziyod vaqt sakson uch yilning sakson uch yil ibodat qilganday bo'ladi odam sakson uch yil kechasiyu ki kunduzi kiradi buni ichiga sakson uch yilni kechasiyu kunduzi to'xtamasdan ibodat qilishlik kim bunday qila oladi ya'ni bu alloh taoloni bizga berilgan fazli marhamati ekan oldingi ummatlar ming yillab yashagan ming yillab yashagan nuh alayhissalomni davrlarida odamlar ming yillab yashagan lekin bizni ummatga berilgan umr oltmish yetmish yil rasululloh aytdilarki amaru ummati, ma bayna, sittine, meni ummatimni umrlari oltmish bilan yetmishni o'rtasida deganlar ya'ni o'rtacha ya'ni bu yetmishdan oshganlar ham bor ko'pi oltmishga yetmaganlar ham bor mana ko'rib turibmiz lekin o'rtacha umr bu ummatni umri oltmish bilan yetmishni o'rtasida bo'ladi deganlar bu oltmish yetmish umr e, uni ham uchdan e, biri uxlab o'tilinsa masalan sakkiz soat uxlanisa yigirma yil uxlash bilan o'tib ketadi qancha yil yoshlik bilan o'tib ketadi qancha yil ovqat yeyishga ketadi qancha yil boshqa narsaga ketadi hojatxonaga o'zi necha yil ketadi agar kuniga bir soatdan hojatxonaga ketsa oyiga o'ttiz soat hojatxonaga ketadi o'ttiz soat bo'ladi bir bu o'n oyga nima oyiga o'ttiz soat bo'layotgan bo'lsa o'n oyga qancha bo'ladi uch yuz soat bo'ladi ya'ni uch yuz soatni endi sutkaga aylantiring uni keyin siz uni yil oltmishga ko'paytiring ya'ni bir yil ikki yil bo'lib ketadi bu mana shunday foydali vaqtga qarasangiz bir besh yil foydali vaqt qoladi yo qolmaydi lekin laylatul qadrda to'xta ibodat qilib qolsa sakson uch yilki ibodatni topdi degani sakson uch yil agar ikki marta topsa o'n marta laylatul qadrga qatnashgan odam sakkiz yuz o'ttiz yil bor unga degani ya'ni yana bundan tashqari gunohlar mag'firat bo'lishligi va bundan tashqari boshqa hayrot va barakotlar yog'dirilishligi laylatul qadrda odam bir narsani ushlasa tillaga aylanib qoladi deb odamlar chalg'itgan ba'zi bir din dushmanlari ya'ni bu moddiyatga aylantirishlik uchun ya'ni o'sha ruhiyatni yo'qotish <laughs> uchun yana ham iloji boricha <laughs> moddiyatga ko'zni qaratishlik uchun hayoli shu dunyoda bo'lgan odamlarga layatul qadr kechasida shu nimani ushlasang o'sha tillaga aylanib qolar <laughs> ekan deb odamlarni ustidan kulingan bunday qilib bu narsa dinimizda ruhiyatini yo'qotish bo'ladi layatul qadr kechasida gunohlar kechiriladi gunohi kechirilganligini kim biladi hech kim bilmaydi uni ya'ni ramazondan keyingi amallariga qarab bilinadi bu narsa alomatlari bor lekin bu qiyomat kuniga qolayotgan narsalar biz umid qilamiz harakat qilamiz alloh taolodan so'raymiz fazlini mana shu kechalarda ibodat qilib qolishlikni alloh taolo hammamizga tavfiq bersin shu kunlarda yaxshi bir ibodatlar qilib ramazonni xuddiki olloh bizdan qanday xohlagan bo'lsa o'shanday o'tkazishlikka o'zi tavfiq bersin bu sanoqli kunlardan foydalanib qolaylik chunki bu kunlarga yetganlar bor yetolmaganlar bor bilib o'tgan yilida bizni safimizda bo'lgan odamlar mana hozir qanchasini biz tuproqqa qo'ydik qancha odamlar endi hozir o'shalar tirik bo'lsa aytsa kerak ediki qani edi ramazonda ro'zasini tutsam deb o'sha uchun ham ramazon ro'zasiga siz muvaffaq bo'ldingizmi mana shunday kunlarga alloh taolo yetkazdimi albatta buni shukronasini qilib bunda olloh xohlaganday ro'za tutishlikka harakat qilishligimiz kerak allohu alam